Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, yana do'stlar, sizlar Nexia 3 avtomobillari ko'rib berishda davom etamiz. Do'stlar, videomizdan bilan bir layklar bosib qo'yamiz, kanalimizga do'stlar obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz. Mashinamiz yili 2020 yil, mexanik ko'rib keladi. Mashinada 4 ta yumshoq balon bor, do'stlar. Metan gazlar ustanibga qilingan. Mashinamiz akkuratно yurib turibdi. Do'stlar, mashinamizda пробег lar ham ko'p emas. Mana salon qismi. Do'stlar, mashinamiz bor yo'g'i 85 ming kilometr bosib o'tgan. Do'stlar, mashinamizning bahosi 85 million so'm. Do'stlar, mashinamiz avtokredit ham chiqadi. 16 million pul kelsangiz hamma xarajat ichida bitadi. Oylik to'lov bo'lsa 2700 dan 4 yilga chiqadi. Mashina qiziqadiganlar uchun telefon nomerini pastga yozdirib qoldiramiz. Telefonlashib, xabarlashib kelarsiz, do'stlar. Sog' bo'lasizlar. Salomat bo'lasizlar.